Bismillahirrahmanirrahim. Rubai mazid, birinchi bob, ajvaf vovga misol, tajawuroba yatajawurobu, masdari tajawuroban, ma'nosi paypoq kiymoq. Fe'l mushtaqotlari bilan tanishib olamiz. Tajawuroba paypoq kiydi. Yatajawurobu paypoq kiyadi. Mutajawribun paypoq kiyuvchi, mutajawrabun paypoq kiygan. Lam yatajawrab paypoq kiymadi. La yatajawrabu paypoq kiymaydi. Tajawrab paypoq kiy, li yatajawrab paypoq kiysin. La tatajawrab paypoq kiyma. Mutajawrabun paypoq kiyadigan joy va payt. Ana shu bilan fe'l mushtaqotlari nihoyasiga yetdi.